Taretto qani nima bo'ldi deb so'rashayotgandim. Mana oldiga keldim Tarettoni. Kutayotganlar bormi? Like bosib qo'yinglar. Aka ko'taring. Ostiga bulas. Polni teglarini ko'rsataman. Driftga tayyorlaymiz o'sha mashinani hozir. Ko'rsanglar o'zingiz bitta baho beringlar bo'ldi. Shu. Nima deyapti? Orqa taraf. Bu taraf polni olib tashadi. Ko'rasizlarmi? Bo'ldi aka. Hop, bu yerda mana zavodskoy, mana bitta resor bor edi. Biz resor polni olib tashadi. Amortizatorli sistemaga o'tkazamiz i orqa taraf bu BMW-nikini qo'ygan edik. Zadni most reduktorni BMW-nikini qo'ygan edik. Chochib yordi. Esingizda bo'lsa, Lexus motor qo'yotdik. 4-3 zadni mostini xullas chochib yordi i biz uje drift uchun spetsialni uje baqvatini qo'ydik. Xudo xolisa ko'rasizlar, polni perdelka bo'lgan. Mana ma'mula ham polni mana shu ko'rasizlar, hammasi Volvo'niki. Bu i mana orqa tarafidagi i bu yerda oxirgacha qo'yilmagan. Hozir uje oxirgacha qo'yib, inshaalloh mashinani yurg'izamiz. Kuzatib boringlar, buni restart proyekti etmoqchimiz. Nima deysizlar? Motorini ko'rmaganlar uchun mana Lexus 4-3. Xullas Toyota bilan bir xil bo'ladi. V-obrazli, 8 silindrli. BMW E36 ni zadni mostini prosta tak chochib tashladi. Shuning uchun Volvo'nikini qo'ydik. Inshaalloh. Xo'p, mashina zavod bo'yotdi uje, yuryapti. Azgina rulovoy kolonkada ishimiz qolgan. Rulovoy kolonkani bitqizganimizdan keyin xudo xolisa olib chiqib, shundoq turgan holatda mashinani bitta drift qilamiz, qiynab tashlaymiz. I bak yasalyapti. Inshaalloh baklari ham yasab bo'lingandan keyin uje bir oy nari berisida xudo xolisa kasta profga ketadi. Aytib o'tganimdek, mashinani mana shundan kesib tashlaymiz o'rtadan i eshigini uzaytiramiz i orqa taraf sal boshqacharoq bo'ladi. Tomondagi takoy cho'kkaroq bo'ladi. Inshaalloh, xullas proyekt jiddiy proyekt. Xo'p, ko'p vaqt talab qiladi, ko'p pul talab qiladi. Lekin shunga yarasha xudo xolisa effekti mo'shni bo'ladi. Maqsadimiz Osiyoga chiqish. Osiyoga chiqib bo'ladi-yu Vistipkalar umumiy Rossiyada bo'ladi, to'g'rimi? SNGda bo'ladigan Vistipkalarda xudo xolisa mashinamizni qatnassa biz xursand bo'lamiz. Inshaalloh qo'llab-quvvatlab turinglar. Inshaalloh, lekin zadni mustu bor, shunaqa yoqdi, lekin o'zimga borib. Inshaalloh kuzatib boringlar.